So'rashyapti. Alo. Alo. Bo'ladi. Aka, kela olasizmi? Nima problema? Ha, tinchlik. O'zbekiston ko'chasiga, aka. O'zbekiston ko'chami? E, jim turibdi. Haydar, Xo'ja. Hayda mashinani. Shef, siz oldida pashani ham tushirmayman. Bo'ldi, biz ketyapmiz, hozir boramiz. Ukam, nima gap? Hech gap yo'q, aka. Просто Tolzor tabakasi вообще mazali ekanda. Shuni birga yeylik dedim-da, aka. Haydar, Xo'ja. nonni yeb ko'rgin. Ta'mini ko'r. Bismillah. Zo'r, xo'jayim. Dolzor tabakani yoshligimizdan yeymiz. Haqiqatda mazalari zo'r. Boshqalarga ham tavsiya qilamiz kelishiga. Haqiqatda go'zal. Kelib yeb ko'rsanglar bilasizlar, akalar.